Assalomu alaykum. Xush kelibsiz mening YouTube kanalıma. Men bugun sizlarga tavuqning grudinkasini sousda va duxovkada pishirganini sizlarga sulab va ko'rsatib ketaman. Siz bilasiz, kuriniya grudki bek quri yeri. Ana maydagina pishirsang da baribir quri bo'ladi. Biz buning uchun spetsialni sous olib sousda qo'yamiz. Mana 500 gram grudinkani oldik, buyuk-buyuk kesdik, 6 ta kartoshkani lontik yablochniku kesdik, 3 dolka chesnokni o'tkazdik ko'rkidan. Keyin qizil qalampir, qora qalampir, tuz, zira kim narsani yoqtirsa shuni qo'yamiz. Mana bunda 50 gram moy va 1 qoshiq bol olamiz. Bu bizning spetsialni sousimiz uchun kerak bo'ladi. Mana hozir sousimizni boshladik. 50 gram o'simlik moyini qo'ydik. Ana qo'ygachdan chesnokni ustiga qo'yamiz. Hozir qalampir, qizil qalampir, qora qalampir, tuz, zira nima bor, barin qo'yasiz. Keyin 1 qoshiq balni qo'yib, barin aralashtiramiz. Men bunda ishcho bir qoshiq, yarim qoshiq, yarim qoshiq oq, yarim qoshiq qora kunjutni qo'ydim. Barin aralashtirib, hozir bizning grudkalarimizni mana shu sousda kartoshka bilan qaldiramiz. Kim uzoq tutsangiz, shuncha tatli va go'zal sochni bo'ladi. Mana buning ustiga hozir kartoshkamizni qo'yamiz. Kartoshkamizning qobig'ini men hech qachon tozalayman, tozalamayman. Anda bari vitaminlari shuning kojurasinda. Hozir sousimizni olib qo'ydik. Olib qo'ygandan keyin 2-3 soatdan so'ng mana protvinga ani tizib chiqamiz. Kartoshkasini va grudinkasini. Bu week sochni pishadi. Ustun qog'oz bilan qopatamiz. Bik go'zal, bik tatli chiqadi. Mashaqqati ishi uncha yo'q. Sousin tez hazırlanadi. Pakas sousi kelgancha o'zini kartoshka bilan grudinkamizni kuriniy. Biz ko'p ishlar qilishimiz mumkin. Mana hozir barin protvinimizni to'ldirdik. Hech qanaqa moy qo'ymadik. Sousimizda bo'lgan moy yetadi. Ustun pergamentni bumaga bilan qapatamiz. Duxovkamizni 180 gradusga isitib, 1 soatga qo'yamiz. 1 soat o'tgandan keyin qog'ozini olib, duxovkani 200 ga ko'tarib, ozgina qizirtamiz ustlarini. Mana bizning tovug'imiz pishdi va kartoshkamiz da pishdi. Ustalima, kelingiz. Ovqat qilamiz barig'izga da. Hozir tekshirib ko'ramiz qanaqa bizning grudinka chiqqanin. Bik sochni chiqadi. Kartoshkani da bilan kesamiz, bik go'zal ko'rinadi, yumshoq ko'rinadi. Sousi bik go'zal beradi tat. Sousning ichida bol bo'lganiga o'zina-o'zina qarab yana bir tat beradi. Agar sizlarga men bugun qilgan grudinka sous bilan kartoshka bilan pishirilgan duxovkada yoqimli ishtaha sizlarga esingizdan chiqmasin, layk qo'ying, qarab boring.